tezkor xabar o'zbekiston va rossiya dollardan voz kechadi davlatlar milliy to'lovlarga o'tmoqda so'm va rubldagi valyutalar oliy darajadagi muzokaralarda ikki tomonlama hisob kitoblarda milliy valyutalarga o'tish nihoyatda muhim ekani ta'kidlandi rossiya va o'zbekiston prezidentlari milliy valyutaga o'tish va dollardan voz kechish bilan bir qatorda yigirmadan ortiq hujjatlar bitimlar va protokollarga imzo chekishdi o'zbekiston respublikasi va rossiya federatsiyasi hamkorligining ustuvor yo'nalishlarida hamkorlikni kengaytirish bo'yicha qo'shma harakatlar rejasi o'zbekiston respublikasiga metrologiya sohasida texnik ko'mak ko'rsatish to'g'risida hukumatlar aro bitim birgalikda kino ishlab chiqarish sohasidagi hamkorlik to'g'risida hukumatlar aro bitim aholining sanitariya epidemiya farovonligini ta'minlash sohasidagi hamkorlik to'g'risida hukumatlararo bitim o'zbekiston respublikasi oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi hamda rossiya federatsiyasi fan va oliy ta'lim vazirligi o'rtasida ilmiy texnologiyalar sohasida qo'shma tanlovlar o'tkazish to'g'risida bitim baliqchilik sohasida hamkorlik to'g'risidagi hukumatlar aro bitimga o'zgartirishlar kiritish to'g'risida bayonnoma 2024-2026 yillarda mo'ljallangan madaniyat sohasida hamkorlik dasturi o'zbekiston respublikasi investitsiyalar sanoat va savdo vazirligi hamda rossiya federatsiyasi sanoat va savdo vazirligi o'rtasida tovar ayirboshlashni ko'paytirish maqsadida sanoat kooperatsiyasini kengaytirish bo'yicha qo'shma harakatlar rejasi o'zbekiston respublikasi investitsiyalar sanoat va savdo vazirligi hamda rossiya federatsiyasi sanoat va savdo vazirligi o'rtasida 2024-2030 yillarga mo'ljallangan o'zbekiston respublikasi va rossiya federatsiyasi o'rtasida o'zaro savdo hajmini oshirish bo'yicha ishchi guruh faoliyatining asosiy yo'nalishlari rejasi o'zbekiston respublikasi qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi karantin va o'simliklarni himoya qilish agentligi hamda rossiya federatsiyasi qishloq xo'jaligi vazirligining veterinariya va fitosanitariya nazorati bo'yicha federal xizmat o'rtasida fitosanitariya sohasida raqamli hamkorlik to'g'risida bitim o'zbekiston respublikasi rossiya federatsiyasi o'rtasida 2024-2025 yillarga -ja, mo'ljallangan karantini va o'simliklarni himoya qilish sohasidagi hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha -ja, amaliy chora tadbirlar rejasi o'zbekiston respublikasi oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi hamda rossiya federatsiyasi fan va oliy ta'lim vazirligi o'rtasida boman nomidagi moskva davlat texnika universiteti federal davlat byudjet oliy ta'lim muassasasi filialini tashkil etish to'g'risidagi memorandum o'zbekiston respublikasi sog'liqni saqlash vazirligi hamda rossiya federatsiyasi sog'liqni saqlash vazirligi o'rtasida sog'liqni saqlashni tashkil etish masalalari bo'yicha tibbiyot maqsadidagi dori vositalarini, tibbiy buyumlarni va yuqori texnologik davolash usullarini tartibga solish sohasidagi hamkorlik to'g'risida bayonnomalar o'zbekiston respublikasi hududida kam quvvatli atom elektr stansiyasini qurish bo'yicha hamkorlik to'g'risidagi kelishuvlar toshkentda butun rossiya tashqi savdo akademiyasining filialini ochish to'g'risida bitim transport mashinasozligi fuqarolik aviatsiya tizimlari sanoatini rivojlantirish turizm almashinuvini oshirish toshkentda gumanitar loyihalarni amalga oshirish agrologistika markazlari va zamonaviy kimyo quvvatlarini tashkil etish bo'yicha hamkorlik to'g'risida hujjatlar eslatib o'tamiz rossiya rahbari respublika rahbarining taklifiga binoan 26-27 may kunlari o'zbekistonda bo'lib turibdi